Mana malinalar 40 mingdan ekan. Mana shu chelakchasiga necha, 2 kilo beradimi? 1 kilo 8. 1,8, 1,9 ekan mana shu 40 mingdan. 40 mingdan ekan mana. Shaftolilar bor ekan 35 mingdan. Shaftoli 35 ming so'm. Mana bu kishi bratniki. 35 ming bera olamiz. Mana 50 mingdan ekan hammasi. Anjirligi ham, oddiysi ham. Mana bu kichkinasi 30 ming ekan. 40 ming so'mdan ekan mana shaftolilar. 40 ming ekan ko'k sultonlar. Giloslar 35 mingdan ekan mana. Ko'k sultonlar ham 35 dan ekan. Bunisichi, bu ham 35 danmi giloslar? Bu ham 35 dan. 40 mingdan ekan mana bulari. 40 ming so'm ekan anjirli. 40 mingdan ekan. Mana. Bular 35 mingdan ekan mana. Mana bunaqa olmachalarni chiroyli qilib qo'yishibdi. Bular 12 mingdan ekan. Bitta savatchasida qancha? 2 kilomi? 2 kilo. 2 kilo chiqadi ha. Mana bratniki. Bularchi, zoldirlarchi? Ekan. Zardolular 15 mingdan ekan. Zardolu turishi 25. Turishi 25 ming so'm. Mana bu shaftolilarchi? 35 ming. Shaftolilar 35 dan ekan mana. To'g'ri. Dahshat.